Sirot ko'prigi va uning ingichkaligi. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu anhu buni eshitgach, shunaqangi yig'ladiki, yetti osmon va yer o'rtasidagi barcha farishtalar, samo ahli yig'ladi. Shunda Jabroil alayhissalom tushdi va dedi: "Rasululloh Hazrat Abu Bakrga ayting, yig'lamasin. Shu so'zni eshitmadimi? O'limdan boshqa hamma narsaning chorasi bor." Va Jabroil alayhissalom davom etdi: "Birinchi qiyalikda kimki bomdod namozini o'qisa, o'lim va uning qiyinligi unga oson bo'ladi. Ikki, kim peshin namozini o'qisa, qabr va uning torligi u uchun oson va keng bo'ladi. Uch, kimki asr namozini o'qisa, Munkar Nakir savollari va ularning haybatlari u odam uchun yengil bo'ladi. To'rt, kimki shom namozini o'qisa, u odam uchun tarozidagi amallari yetarli bo'ladi. Besh, kimki xufton namozini o'qisa, u uchun sirot ko'prigi oson bo'ladi." Aytishadi, kimki namozlarini bo'shashmasdan qilsa, o'lim vaqtida la ilaha illalloh Muhammad rasululloh u uchun osonlashtiriladi. Bu ma'lumotlarni istagan barcha insoningizga yuboring.